Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli muxlislar, hurmatli obunachilar. Bizni uzoq yaqindan turib kuzatib borayotgan qadri baland hurmatli obunachilar, hammangizlar sog'misizlar? Salomatchilikda sizlar bilan mana kech bo'lsa-da ko'rishib turganimdan nihoyatda xursandman. Hurmatli obunachilar, mana bu yerda xamir jarayoni bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, hozir xamirni ham ko'rsatib boring deb aytgan ukaxonlarimiz ham ko'p bo'ldi. Şimdi bir hamurga ham ko'rsatib o'tay deb holatda. Hozir atalasdan chiqqandan keyin kesib bo'lgandan keyingi holatda bor hurmatli obunachilar. Xullas bunga tarkibida 3-4 marta aytdim, lekin yana so'rashyapti. Tuz 900 gram solamiz. Shakar 1.5 kilo, yog' 2 kilo. Shunday malako albatta bor. Lekin hozir solmayapmiz, chunki unimiz eshma qilganimiz undan keyin o'shani molekulani suvga aralashtirib suvda yedirib yuborish kerak. Hech mahal unni to'kkandan keyin ichiga suv qo'yganingizdan keyin ichiga quymaysiz, chunki ichida yeyilib ketmaydi, bir chekkasida qolib ketadi. Unga juda quyuq narsa bo'lganligi sababli ichida qolib ketadi. Shuning uchun suvda quyib suvni aralashtirib yuboringlar. Mana shunda zo'r bo'ladi hurmatli obunachilar. Endi hozir mana xamirimizni ko'rib turibsizlar. Mana xamir hozir tindirib bo'lyapti buni. Buni endi bir marta kesiladi. Kesilgandan keyin yana ishlashi boshlanadi. Suvni qancha quyayotgansiz deyotgan obunachilarimizga aytamizki, suvni 23 kilo 700 gram quyayapmiz. Safar musofirda yurgan hamyurtlarimiz bor. Bu hamyurtlarimiz bugun murojaat qilishdi. Sizlarga o'shanday molekulani qo'shilganda zo'r bo'ladi. Har qanday holatda qo'shsangizda bo'laveradi. Lekin o'shanday molekulada shirinlik ko'pligi sababli 0.5 bagalashkada qo'shasizlar deb sizlarga aytib o'tdim, lekin yana bir aytaman, yana bir marta. Chunki buni juda ham narsasi ko'p, endi shirinligi ko'p hurmatli obunachilar, buni o'rnatib olaman. Shirinligi ko'pligi sababli shuning uchun ozroq qo'shib boraverasizlar hurmatli obunachilar. Nimaki unda nonga ko'p qo'shib olsanglar ziyoni ham bo'ladi. Qanday ziyoni? Endi xamirni zuvalini tovlaganingizdan keyin, uzi tovlagandan keyin zuvalini ham biroz g'alati qilib qo'yadi. Buni o'zinglar bir ko'rib qilmanglar, bu qilganingizda ko'rasizlar. Ko'payib ketsa xullasi hurmatli obunachilar ozgina ziyon tomonlari ham bor. Shuning uchun 50 kiloga, 50 kilo unga 0.5 bakalashkada suv shunday molekul qo'shinglar. Siz mana so'rashibdi, siz mana har doimgidek 1 kilo suzmaga 70 gram suvda 120 gram suxoy molekul qo'shasizlar. Keyingi uni sirlari juda ham ko'p. Uni siz mana oppoq yoq sizni ishladinglar iloji boricha. Ana shundagina zo'r chiqib oladi. Siz meni keyin 2 soat oldin tayyorlab qo'yinglar iloji boricha. 2 soat oldin tayyorlaganingizdan keyin marridan o'tkazmanglar. Marridan o'tkazmay, ash holatida o'zi turadi. Tingandan keyin uni yana bir qator ishlaysizlarda. Keyin inaki marlada o'tkazib, yana bir qator ishlab, inaki surgasanglar bo'laveradi. Xullas, shunaqa gaplar hurmatli obunachilar. Kech bo'lsa-da sizlarga xamirimizni ko'rsatib qo'yay dedim. Promo efir qilgim keldi, lekin vaqtimiz ozgina chegaralanganligi sababli hozirgi holatini ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Mana hozirgi holati. Hozir 1 soat bo'ldi. Bizda mishalka yo'q, qo'lda ruchka qilamiz. Bundan keyin xamirimizga e'tiborni o'ta kuchli beramiz, chunki xamirda chiroyli ishlov bo'lsa, chiroyli o'sha siz aytgandek yaxshi bir ishlov bo'lsa, keyin zo'r bo'ladi. Mana bu narsalar shunday ekan, murojaatingizlar bo'lsa Telegram raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz. O'tib nimaki savollaringiz bo'lsa, savollaringizni berishingiz mumkin. O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Albatta har bir taylarni kommentariyalarini o'qib chiqaman hurmatli obunachilar. Bundaligi ko'p, bu sirlari ko'p. Bugun ham
video kılamız da kıl olmadık. Çünkü sizlere boya etkenimdik. İkiliğimiz sevaplı. Ülgürmeyemiz. Şimdi ayıp gibi yürümeyizler. Soğuluyla bu ise şu telegram orkalı bir rolüyle oda halese koldan ki gençe Allah fadrakı gençe sizlere örgütü boru uğramız. Kiyin, hürmetli aboneciler, haklı hoşçiler bu ise elbette kirliyle bana şi joylarımız yatak alın, joylarımız var. 100% oda halese örgütümüz. Haklı yan partiyle de telefon kalıp keseyle böyle uğradı. Kalıp örgünemen de seyle yan böyle uğradı. Biz de praktike şuna kabul edildi ki amalda kalıp o'rganasiz, hech mahal eshitibmas, ko'ribmas, o'zingiz ham o'sha narsani qilib o'rganasiz, hurmatli obunachilar. Shuning uchun bemalol kelishinglar mumkin. Sizlar uchun doimiy eshigimiz ochiq. Sizlarga bizni ozmi ko'pmi yordamimiz tegsa, albatta xursand bo'lamiz, hurmatli obunachilar. Shuning uchun Xudo xolisa xohlagan paytingizda kelishinglar mumkin. Xo'p, hurmatli obunachilar, shundoq ekan, amrimiz mana mash holatda. Sizler bilan keyingi ertaga chiroyli videolarimizni, foydali videolarimizni ko'rishuncha sog' va salomat bo'linglar. O'zlaringizni ehtiyot qilib, musofirda yurganlar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Hamesha hamma vaqt vaqtingizga to'g'ri. Sog' bo'linglar.